5 ta qizim bor. Alhamdulillah. 5 ta. Bir-biridan shirin. Bir-biridan shirin. Keliningiz bilan turmush qurganimga 13 yil bo'ldi. Biron marta aytmadim, sen qiz tug'yapsan deb. Qiz bola nasl tarqatuvchi o'rtoqlar. Otani aksini Alloh taolo qiz bolaga berar ekan. Bizlar o'g'il bola deymiz nasl tarqatuvchi. Yo'q, qiz bola. Har kuni 12 ta farishta yerga tushib qiz bor xonadonga kelib 3 tasi istig'for aytar ekan ota-onasiga gunohlarni kechirish uchun. 3 tasi davlat tilarkan o'sha darxonaga. 3 tasi jannat. 3 tasi ofiyat. Bundan ortiq baxt bormi? O'g'il bola, o'g'il bola deymiz. Ba'zi birlar xotini o'g'il tug'sa больница ga ham bormaydi. Yarashadi sochimdagi qirovlarim, so'nmagan hech yurakdagi alovlarim. Yarashadi sochimdagi qirovlarim, so'nmagan hech yurakdagi olovlarim. Yaxshi bo'lsa o'g'il bo'lar kuyovlarim, ming o'g'ilga alishmayman qizlarim, ming o'g'ilga alishmasman qizlarim. Yaxshi bo'lsak o'g'il bo'lar kuyovlarimiz, ming o'g'ilga alishmayman qizlarim.